Legend is real. It's game over, man. barchaga assalomu alaykum umarbek kanaliga xush kelibsizlar xo'sh o'rtoqlar yer saltanati aniqrog'i yer qirolligi minorasining u yerdagi qurol yaroqlar bilan sizlar bilan qisqa vaqt ichida tanishtirib chiqishga harakat qilaman videomizni qisqa tanaffusdan so'ng davom ettiramiz asosiysi sifat va ishonchli shunday emasmi raqobatchilar orasida eng arzon birinchi raqamli farom qilish do'koni bilasizmi kim albatta bu appole leplay ioslar va androidlar uchun arzon narxlarda dushalarni sotib olishingiz mumkin ishoning bundan da arzonini topish juda qiyin o'yin ichidagi rasmiy danat to'plamlar sizni qiziqtirayotgan bo'lsa bemalol apple eplayga murojaat qilishingiz mumkin umarbek 505 yuz promokodi orqali murojaat qilsangiz 500 ta dusha bonusiga olasiz kelib qoling olib qoling arzon dushalardan bahramand bo'lib qoling xo'sh birinchi navbatda biz bu yerda необычный bo'lgan aksarchalar bilan tanishib chiqamiz sazi bu endi chuchvara ekanda xo'sh birma bir tanishib chiqamiz qaqshatgich zarbalar uchun qirq foiz qo'shimcha ushbu qirq foiz qo'shimchasi o'rtoqlar xohlagan minorada ishlatsa bo'ladi misol uchun har bitta qurol yaroqlarning o'zining minorasiga mana bunday belgilab qo'yilgan joyi bor mana shu joydan bilsangiz bo'ladiki sal siyohrang desak bo'ladimi buni pushti siyoh desak bo'ladimi mana shu o'zining minorasiga ajratilgan effektlar ya'ni qirq foiz zarb qirq foizg zarbalarni kuchaytiradi bir yuz oltmish foizga bir yuz oltmish foiz jonga qo'shimcha hamda x holatida ochiladigan effekti 10 foiz ehtimoli bilan qaqshatgich zarbalar kiritganingizda o'zingizdan длительный uron effektini ya'ni olov zahar va qonga belanish effektlarini olib tashlashingiz mumkin faqatgina shu kabi длительный уron modifikatorlar chiqib qoladiku chiqib qoladiku горенiya токсичный бомба растерзание shu kabi modifikatorlarga bu effektlar umuman ishlamaydi o'rtoqlar xo'sh keyingi keyingi aksarchaga o'tamiz kiber kiber pak ikki ming yetti bu juda ham zo'r aksuarga o'xshayapti birma bir tanishib chiqamiz bir, birinchi va ikkinchi spецni kiritganingizda o'ttiz foiz qo'shimcha qaxshatgich zarbalarni kiritish imkonini berar ekan juda ham zo'r aksuarcha ekanku hamda e, zarbalarni kuchaytiradi bir yuz oltmish foiz jonga qo'shimcha hamda e, nol butun o'ndan besh hmm. besh спец priyomlarni xullas e, sпец priyom qatoringizni yarmi to'la turgan bo'ladida tushunarli endi keyingi akssuarchamizga o'tamizda безмятежный разум hmm, buni effektlari esa qaqshatgich zarbalar qirq foizga kamayishi tushunarli agar sizga raqib raqib sizga qarshatga zarbalarni kiritmoqchi bo'lgan paytda ushbu aksuarcha qirq foizga kamaytirib berar ekan sakson foiz zarbalarni kuchaytiradi bir yuz oltmish foiz jonga qo'shimcha hamda x holatida ochiladigan effektni barcha spe o'n besh foizga o'n besh foiz o'n besh foizga kamroq ketadi xullas tejalish bu yerda ketyapti tushunarli endi noyob noyob kartalarga o'tamiz tela istali himoyani buzib o'tishiga o'ttiz foiz kamayar ekan tushunarli himoyangizni o'ttiz foizga ya'ni himoyangiz buzilishiga o'ttiz foizga kamayiar ekanda bud tushunarli sal mazam yo'q edi o'rtoqlar qo'ldan kelgancha ushbu effektlarni tarjima qilib sizlarga ularni qanday xususiyatga egaligi to'g'risida tushuntirib o'tishga harakat qilaman orada yo'talib qolishlar bo'lsa sizlardan ming bor uzr so'rab qolaman xo'sh keyingi effekti o'ttiz foiz negativ effektlarga qarama qarshilikni ta'minlab bera oladi tushunarli olti yuz foiz uh, jonga qo'shimcha x holatida ochiladigan effekta esa asosiy zarbalardan olingan yigirma foiz kuchlar jonga ge o'tib ketadi ya'ni joningiz to'ladi yigirma foiz joningiz to'lar ekan hamda ellik foiz esa kuchga o'tadi ya'ni spes priyomlaringizga o'tib boradida bu juda ham yaxshi noyob karta ekan borku ushbu minorani har qanday o'rtoli har qanday minora kelsin ana o'sha yerdagi barcha noyob kartalarni albatta x holatigacha qo'ldan kelgancha kuchaytirib olinglar bu sizlarga maslahatim chunki undan keyingi keladigan boshqa minoralarda ham bu noyob kartalarni ishlatsa bo'ladi xo'sh endi keyingi noyob kartamizga o'tamizda истинный оружие мастер ushu ekan асосий зарбаларни zarbalarni oltmish кучайтиради kuchaytiradi ya'ni yo'naltiradigan asosiy zarbalaringiz oltmish foiz ehtimoli bilan ellik foiz zarbalarni jonga o'tkazadi hmm, ya'ni jon to'lish ikkinchi спец прием kiritganingizda ellik foiz jonni o'zingizga yarmini olib olsangiz bo'lar ekan bir yuz ellik foizga kuchaytiradi uch yuz foiz jonga qo'shimcha hamda bu kunglaoni brutalka noyob kartasi hisoblanadi o'rtoqlar x holatida ochiladigan effekti esa har qanday speц priyom ishlatilganda jon oshib boriladi va o'n foizga joningiz to'ladi hmm, juda ham yaxshiku besh marotabagacha oshirsa bo'lar ekan bir jangni o'zida besh marotaba oshirsa bo'lar ekan juda ham yaxshi endi keyingi noyob kartamizga o'tamiz знаменитая голливудская улыбка bu bechorani tishi tushib qolibdiku joni keychni xo'sh tugatiladigan zarbalarga bir yuz ellik foiz kuch qo'shiladi hmm, tugatiladigan zarbalaringiz bir yuz ellik foizga kuchli bo'lib chiqar ekanda qirq foiz ehtimoli bilan raqib jamoasiga davolan olmaydigan effekti borku незлеч birinchi спец priyomni qo'llaganingizda umumiy bir raqib jamoasiga tashlasa bo'ladi misol uchun lukan klassik birinchi priyomni kiritganda olovdan jon to'ladiku hamda jeyt mk o'n bir olovdan qondan zahardan joni to'ladi agar uni jamoadoshlari ham mk o'n birlar jamoadoshidan hisoblansa ular ham jonini to'ldiradi shu kabi olov zahar hamda qon <coughs> belanishdan mana mana shu effekt birinchi bilan qo'llanilganda ular jonini to'lishini joyida to'xtatib qo'yadi bu juda ham zo'r scorpion klassik skorpionga joni kegelarga juda ham zo'r tushadi uch yuz foiz zarbalarga qo'shimcha hamda bu joni kegeni brutalka noyob kartasi hisoblanadi o'rtoqlar x holatida ochiladigan xususiyati esa zarbalar to'g'ri kiritilganda ya'ni aniq kiritilganda desak to'g'riroq bo'ladi o'ttiz foiz ko'p kuch olinadi raqib zarbalardan kuch olmaydi ya'ni biz raqibni urganda спец прием to'ladiyu bu yerda p spesb... misol uchun raqibni biz urgan paytda ham спец ем to'ladiku agar ushbu karta sizda turgan bo'lsa raqibni urayotgan paytingizda sizni спец priyomlaringiz to'ladi lekin raqibniki to'lmaydi xo'sh endi sekingina epik kartalarga o'tamiz o'tamizda o'rtoqlar birinchi epik kartamiz shlyapa dzinse ekan qaxshatgich zarbalarni ellik foizga oshiradi juda ham zo'r juda ham zo'r xo'sh qaxshatgich zarbalar kiritilganda yigirma foiz ehtimoli bilan raqibga sustlashish ya'ni raqib Hmm, kiritadigan zarbalar bo'ladiku sizga ana o'shani kuchini kamaytirib qo'yadi sizga yo'naltiradigan kuchini kamaytirib qo'yadi qalqon buzilishi yoki la'nat la'nat juda ham zo'r effekt o'rtoqlar ya'ni raqibga ushbu effektni tashlab qo'ysangiz siz kiritadigan zarbalar shu darajada qaqshatgich kid zarbalar kiradiki aql bovar qilib bo'lmaydi bu juda ham zo'r epik ekan agar ushbu epikni klassik lukangami joni kech combat capgami taqib qo'ysangiz bormi voy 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 raqibni mazasini shu darajada qochirib qo'yadi o'zingiz ham hayron qolasiz ikki yuz yigirma besh foiz zarbalar kuchaytiriladi to'rt yuz ellik foiz jonga qo'shimcha hamda x holatida ochiladigan effekti bir marotaba jangda shu karta egasi o'limdan avtomatik tarzda qochib qolib yetti soniya ichida ming foiz jonini tiklay oladi bu demak uh, ming foiz yetti soniya ichida jonini umumiy tiklanib olish bo'ladiku juda hmm, ham zo'r effekt ekan agar ushbu uh, bu effekt qachonki ishlaydiki raqibga brutalti brutalti qilib chiqarib yubormasangiz bu effekt shundagina ishlaydi ushbu sirayru minorasining nechinchi qavatidadir saksoninchi qavatdamidi esimda yo'q turgan edi u yerda krugatini luan turgan edi uni misol uchun o'ldirib endi o'ldiraman degan paytingizda qochib qoladiku aynan shu shlyapa ana shu lyukanda turibdi shuning uchun uni yokida brutalti qilib chiqarib yuborishingiz mumkin yokida ushbu effekt ishlagandan so'ng u lyukan qaytib jangga kirishganda ana o'shandan keyin o'ldirishingiz mumkin lekin jangga kirishgan payti jonini to'laqonli to'ldirib ham kirib olishi mumkinda mana shu joyi ham bor xo'sh endi keyingi epik kartaga o'tamizda keyingi epik kartamiz Kart istizatel bo'lib raqibga osiladigan yomon effektlar o'ttiz foizga kuchayib boriladi ya'ni qonga belanish olov zahar ko'zi ko'r bo'lishi sustlashish la'nat qalqon buzilishi vampirizm misol uchun vampirizm effekti siz turgan paytda raqibni urayotganingizda uni joni sekingina sizga o'tib boradi xo'sh keyingilari esa sp yo'q qilish istashение bu to'g'risida xabaringiz bor

yaxshiki yaxshi lekin raqiblarimizda jtmon birlar bo'lsa sal yomonroqda agar ularga нечи effektini taqib qo'ymasakgina olti yuz foizga zarbalar kuchaytiriladi x holatida ochiladigan effekti ellik foiz ehtimoli bilan har qanday negativ negativ effektni raqibga qaytarsa bo'ladi faqat jamoaviydan jamoadan tashqari xuddi ana edeniya silvoy polyasiga o'xshab sal o'xshar ekan sal o'xshab ketar ekan tushunarli endi keyingi epik kartamizga o'tamiz o'tamiza o'rtoqlar keyingi epik kartamiz знаменитый повелитель моды ellik jonga qo'shimcha yetmish foiz ehtimoli bilan karta egasiga спецем kiritgan raqib raqibni ko'zi ko'r bo'ladi tushunarli agar ushbu epik karta sizda turgan bo'lsa raqib sizga spes спецpriym kiritganda raqibni ko'zi sekingina ko'r bo'lishni boshlaydi esmiraldiga aylanib qolarkan bir ming ikki yuz foiz jonga qo'shimcha hamda bu epik karta joni kechni brutaliti epik kartasi hisoblanadi o'rtoqlar xo'sh mana bu yerda yana bitta o'zini bitta effektchasi bor ekan o'n foiz спец прiomlarni quvvatlashga qo'shimcha ekan bu bu effekt besh marotabagacha kuchayishi mumkin ekan tushunarli x holatida ochiladigan effektini o'qib boramiz hamda o'rganib chiqamiz karta egasini joni sakson foizdan kamayishi bilan energetik qalqon yoqilar ekan karta egasi jonni karta egasi jon yo'qotayotganda energetik qalqon kiritayotgan kirayotgan zarbalarni kuchini kamaytirib berar ekan qancha ko'p zarbalar kiritilsa shuncha ko'p zarbalar kuchi yo'qolib borar ekan zarbalar kuchi kamayishi taqalgan foizi ellik foiz bo'ladi qachonki karta egasini joni yigirma foizdan kam bo'lsagina ellik foizgacha kuchayib borar ekan demak bu karta endi boslarda turibdi siz boslarni yaxshigina uryopsiz spes priyom kirityapsiz sizni ko'zingiz ko'r bo'lyapti misol uchun bundan avval besh <coughs> yuz ming kiritayotgan bo'lsangiz uni taxminan ikki yuz ming ikki yuz ellik ming atrofida kirita olasiz chunki mana bu energetik quvvatli en, uh, qalqon buni pasaytirib berar ekan juda ham zo'r epik kartalar ekan boru xgacha ushbu epik kartalarni kuchaytirish nasib qilsin o'rtoqlar xo'sh endi keyingi oxirgi epik kartamizga kirishamiz e, ya'ni o'rganib chiqamiz keyingi oxirgi epik kartamiz guandao master ushu bo'lib ellik foiz ehtimol bilan asosiy kiritilayotgan zarbalar kiritilayotgan zarbalar barcha raqiblarga ellik foiz kiritiladi ya'ni demak man bu yerda tushunishim bo'yicha qancha ko'p zarba kiritib borsangiz umumiy raqib jamoasiga ham biz kiritayotgan zarbalar kirib boradi hattoki ikkitasi naryoqda o'tirgan paytda ham ularga ham zarba kiritilib boradi juda ham yaxshi jangga kirishingiz bilan o'n besh soniya ichida o'ttiz foizga zarbalaringiz kuchli bo'ladi har bir jangga kirishganda ya'ni zamena bo'lib almashib bir marta tushdingiz заmena qildingiz yana bir marta tushganingizda o'n besh foizga yanada kuchli bo'lishni boshlaydi bu foiz yetmish besh foizgacha yetib borilishi mumkin juda ham yaxshi olti yuz foiz jonga e ming bor uzur olti yuz foizkuch kuchayib boradi bu hamda bu <coughs> hamda bu epik karta kunlaoning e, epik burtalti epik kartasi hisoblanadi xo'sh mana bu yerda kungla uchun yana bir bitta effekt bor ekan xo'sh biz bu yerda hozir o'qib boramiz deb. xuddi buan повелитель мodiga o'xsharkanda yigirma foiz xullas kunglavo har birta kiritib borgan spes priyomlarida 20% daxshatli zarbalarni jang oxirigacha kuchli kuchayib borishi mumkin ekan ushbu effekt 5 marotabagacha oshib borilar ekan x holatida esa ochiladigan effektini o'qiymiz ikkinchi спец prием muvaffaqiyatli kiritilishi bilan raqib jamoasiga молчание effekti osilar ekan o'n besh soniya ichida de. demak молчание effekti qanaqa bo'ladi o'rtoqlar xullas ikkinchi спец прием kiritdingiz raqib tarafga ushbu effekt tushdimi ularni birinchi hamda ikkinchi sспец приемrni yopib qo'yadi bu xuddi mana bu uvecha singari o'xshaydi lekin bu uvecha emas bu tushunarli xo'sh o'rtoqlar ushbu minoraning qurol yaroqlari bilan sizlar bilan birgalikda tanishib chiqdik ushbu minorani endi quturgan minorasi keladimi yo'qmi bu to'g'risida mani hech qanday xabarim yo'q balkim kelib qolar balkim kelib qolmas xo'sh qurol yaroqlar to'g'risida sizlarga qo'ldan kelgancha batafsil tushuntirib bordim degan umiddaman ana endi man ushbu minorada man ikki marotaba har doimgidek ikki qavatni yutqizib berib u yerda pe ochamizyu ushbu ochgandan so'ng sizlarga joni kegh hamda kunlaoda brutaltini qanday qanday kartasini qo'yishni bo'lmasam shu videoda aytib o'tdim sizlarga epic kartasi shu noyob kartasi shu deb ko'rsatib o'tdim lekin shunda ham savol boshqa ortiqcha savollar tug'ilmasin degan maqsadda yana bir bor sizlarga ko'rsatib borishga harakat qilaman talantlari bilan birgalikda xo'sh unda birinchi bo'lib anavi ochamizda keyin burtaltini qilishni boshlaymiz qunaqa minora kelsa ham man ikki marotaba ataylab yutqizib beraman va o'yin menga shu kabi to'plamni taklif qiladi ushbu to'plamni men ochib kolleksiyamni yanada kuchaytirib olishga harakat qilaman ish qilib bu maxsus taklifdan menga yaxshigina drop bo'lsin palaka chuchuvaralar besh marotaba chuchvara besh marotaba ham tushadi bir marta ikki marta tushmaysanmi bir pak bir marotaba tushdi voy bu yo'q ham besh marotaba atigi sakkizta bu yerda manimcha ko'p epik qolib chiqib ketolmasam kerak lekin manda kunlao bilan joni kashn kartalar borda hamki bor agar bo'lmaganda bu yerdan ularni epik kartasini olib chiqib keta olamanmi yo'qmi hozir ko'ramiz mana mana shu ulibka ham bir marotaba chiqib berishi kerak edi afsus man bu yerda atigi ikki marotaba ikkita dona epik karta oldim bular shlyapa zise hamda, e hamda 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 istizatel bu yerda kunla ham joni kagni ham brutalt epik kartalar tushmadi har safar o'zi shunaqa har bitta minorani maxsus taklif e to'plamini ochsam shu ahvol bo'lib boraveradi o'rtoqlar endi butaltik qilishga o'tamizda ortiqcha savollar bo'lmasin shuning uchun birinchi bo'lib biz bu yerda mana bu rangni tushirib yuboramanda tepadagi mana bu особый завершение joyini qo'yamiz xo'sh добавить oxirida mana bitta donani taqib qo'yamiz добавитьni bosib yo besh emas bittani bossak yetadi особый завершенияni oxirigacha kuchaytiramizda ana undan keyin eng kerakli qator mana bu tochnist aniqlik ham kerak chunki burtaltilar tugatiladigan kombo zarbalardan keyingina davom ettirsa bo'ladi ishlatilishini xo'sh joni keshga bu yerda burtalti epik kartalarini taqamiz taqamizda talantlar o'rtoqlar hamisha yodingizda tursin agar qaysidir joyda nimadir tushunmayotgan bo'lsangiz youtube kanalda playlist degan joyga kirsangiz ana o'sha yerda ko'p ma'lumotlarni olishingiz mumkin o'zigizga kerakli bo'lgan ya'ni <coughs> u yerda bilib qo'ying degan bitta papka bor ana u yerda qurol yaroqlar to'g'risida talantlar to'g'risida akkauntlarni qanday saqlash shu kabi narsalarni bilib olishingiz mumkin albatta himoyani buzib o'tuvchi blok breker yodingizdan chiqmasin birinchi bo'lib biz konlada Brutality qilamiz xo'sh mana ikkinchi tiqib 23% uch yetib bordi joni endi tugatilgan zarbani kombo zarbani tugatamiz tugatamizyu brutalitini birgalikda ko'ramiz demak navbat Johnny Cage'niki ekan biz bu yerda Tremor chani brutalti qilib o'tib ketamiz xo'shjoni qirq uch foiz atrofida mana mana shu brutaltini tugatiladigan ko'rinishi o'rtoqlar yigirma besh foiz bor qani jonikbtalbitta bosana yaxshi o'tir mana bundoq deb oyog'ini hozir <brewer> akashay qiladi <travaille> to'g'ri aytasan joniy biz ham videoni shu yerda o'z nihoyasiga yetkazamiz o'rtoqlar e'tibor uchun kattakon rahmat sog' bo'linglar salomat bo'linglar